Oizlar 90-95% sirrozdan chiqdilar. Ham onkogematologik kasallikdan ham chiqyaptilar. Ha, bularda oilalarida vrachlar qaytarilgan. Bu bemorda ikkita kasallik bor. Ham sirroz, qorinda suv, ham onkogematologik kasallik bor, ham nogironligi bor. Bular уже operatsiyaga tayyor. Hindistonga operatsiyaga tayyor, pul yig'ish arafasida edi. Bular onalari kelmagan. Men kelganlarida 50 ga 50 deb berdim mahsulotda. Juda ham fibroskanlari yomon, uzuylari yomon chiqqan, ham astit yozilgan mana bu yerda, ham gematologik kasallik bor bu yerda. Mana men sizga 20 kunlik 50 ga 50 deb mahsulot berdim. To'g'rimi? Agar mana shu 20 kun ichida trombosit ko'tarilsa yoki jigar bergan mahsulotimizni qabul qilsa, lecheniya davom etadi, muolaja davom etadi. Agar qabul qilmasa, unda men ham muolajani to'xtataman deb ogohlantirish berganman, to'g'rimi? Xo'p, 20 kunda 50-60% ga oiz yaxshi bo'ldi. Har 3 kunda ma'lumot berib turdinglar, to'g'rimi? Endi mana hozir to'la 40 kun bo'lganda, ya'ni 38 kun deganda sizlar o'zingizda analiz topshirdinglar, to'g'rimi? Ha, topshirdik. Doktor yangi analizlari mana bular ikkita uzviga tushgan, yaxshi uzviga tushgan, ishonishmaganda birinchi. Buni qarang, mana nima deb yozyapti. Hech qanaqangi sirroz yo'q. Sirroz yo'q. Qorinda suv ham yo'q. Yo'q, bermayapti umuman. Hamma ko'p anaqa ko'rsatishlari, mana doktor, bular katta doktorlar, hatto selezonkalari ham yaxshi, trombositlari ham ko'tarilgan. Endi Alloh uchun hamma narsa oson-da. Demak, Alloh xohladi bularning yaxshi bo'lishini. Hozir, meni fikrimcha 90-95% sirrozdan chiqdilar. Bundan ikkita tushgan. Bular ishonishmaganda, yana boshqatdan yana tushgan. Mana bu yerda ham qarang, juda ham og'ir ahvol. Qorindoshut, sirroz hammasi berilyapti. Oizlar 90-95% sirrozdan chiqdilar. Ham onkogematologik kasallikdan ham chiqyaptilar. Ha, nogironliklari bor edi. Mana hozir o'sha kamqonlik, nogironligi bor ekan, sirrozdan bor ekan. Xudo xolisa, mana analizlari juda ham yaxshi chiqqan. Men sizga nima mahsulot berdim? Mana shuni bergandim, to'g'rimi? Mana bu zafaron berdim va trombositlarni ko'tarishga berdim. Qizil o'ngach ochishga tayyor edi. O'shaning uchun mana bu qon to'xtatuvchi, bu o'sha qizil o'ngachdagi, ya'ni qon tomir devorlarini mustahkamlab berib, bu tiyikdan tabiiy qon ishlab chiqarib berib, qonda trombositlarni ko'tarish uchun ikkita onkologiyani baravar lecheniyasini boshladik. To'g'rimi? To'g'ri. Mana natijalar yaxshi. Oizlar yaxshimilar? Ha, yaxshilar, xudo xolasa. O'zingizlar ko'rvasizlar ham yaxshi bo'lganlar. Ha, ancha o'zgarish bor.